Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdalillahi nahmeduhu ve nestaînuhu ve nestağfiruh. Ve na'ûzu billahi min şurûri enfusina ve min seyyiâti a'mâlinâ. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlilhu fela hâdiye leh. Ve neşhedü en lâ ilâhe illallah vahdehu lâ şerîke leh ve neşhedü enne Muhammeden abduhu ve resûlühü. Emmâ ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekâtuh. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in siretlerini okuyduk. Keyingi dersimizi başlayalım. O'tgan darsimizda payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam Tabuk yetib borganligi, u yerdan turib atrofdagi qabilalarni bo'yinsundirganligi hamda Xiraqlga maktub yuborganligini aytib o'tgan edik. Xiraqlga maktub yetib borishligidan avval ham Xiraql payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam haqida eshitgan edi. Endi payg'ambarimiz Tabukka kelib, Xiraqlga maktub jo'natdi. Maktubni Xiraqlga yetkizishdi. Elchiga meni javobim sizlarga boradi dedi, javob berdi. So'ngra Xiraql aytdi o'zini yonidagilarga, meni oldimga zehnli, hushyor, farosatli, meni dinimda bo'lgan bir arab yigitini olib kelinglar. Arab bo'lsin, meni dinimda, nasroniy dinida bo'lsin dedi, hamda nihoyatda bir zehnli, hushyor, zira yigit bo'lsin. Rumliklar uni oldiga Tanuhiy ismli bir yigitni olib kelishdi. Xiraql Tanuhiyga men seni maktub bilan Muhammadni oldiga yubormoqchiman dedi. Sen borasan bir qancha alomatlarni kuzatib kel dedi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Xiraqlga yuborgan maktubida uni shunday deb chaqirgan edi islomga. Men seni ya'ni Allohga hamd o'ziga salovat aytganidan keyin men seni kengligi osmonlar u yerdan keng bo'lgan jannatga chaqiraman. Agar islomga kirmasang, u holda arisiyin, ya'ni rumliklarning gunohi seni yelkangda bo'ladi degan. Xiraql nafaqat podshoh edi, u yana olim ham edi. Xiraql Tavrot va Injil ilmidan xabardor edi. Tanuhiga aytdi: "Sen Muhammadni oldiga borib, 3ta alomatga e'tibor qil. Birinchisi, menga yuborgan maktubini eslaydimi? İkincisi, tunni zikir kıladı mı? Üçüncüsü, ona iki yüreğin ortasındaki peygamberlik hali yetibar verip geledi. Şunu körüp geledi. Bana şu 3 alamatla körüp gelişlik vazifesi bulan Tanuhi'yi yubardı. Tanuhi, Xiraql maktubunu alıp Resulullah'ın aldığı Tabukka geldi. Xiraql maktubu da şunu dediğim buladı. Peygamberimiz Xiraql'a yazı yaptı. Sen meni kengligi osmonlar u yerdan keng bo'lgan jannatga chaqiribsan. Kengligi osmoni yerdan keng ekan, unda osmon qayerda qoladi? Kengligi osmonlar yerdan keng bo'lgan jannatga chaqiribsan, unda jahannam qayerda bo'ladi? Tushunadigan savol. Payg'ambarimiz aytadilar, subhanalloh dedi. Agar tun kelsa, kun qayerga ketadi dedi. Tanuhiy Alloh xohlagan joyga dedi. Ular ham Alloh xohlagan joyda bo'ladi dedi. Demek birinchi alomat zohir bo'ldi. Tunni zikr qiladimi dedi. Tanuhiy kelgan paytda payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam Tanuhiydan so'radi. Meni maktubimni nima qildi dedi. Mana bu endi yana aytilgan bitta alomat. Maktubini eslaydimi? Maktubini so'raydimi deb aytgan edi. Nima qildi Xiraql meni maktubimni dedi. Tanuhiy aytdi, ushlab qoldi dedi. Rasululloh aytdilar, ammo Kisro dedi, Fors podshohi. Maktubimni parchalab tashladi, Alloh uning mulkini ham parchalab tashladi dedi. Xiraql ushlab qoldimi? Modomiki hayotida bir xayriyat bo'lsa odamlarga, modomiki uni hayotida xayriyat bo'lsa, mulkida turadi dedi. Endi uchinchi alomat. Payg'ambarlik holini ko'rishlik endi oson emas. Shuning uchun Tanuhiy bir necha kun payg'ambarimiz oldida qolishiga ruxsat so'radi, Rasululloh ruxsat berdi. Tanuhiy bilan Rasululloh kunda uchrashib turadi, doim gaplashib turar ekan, undagi aqlni, zakovatni, lug'atdagi fasohatni ko'rdida payg'ambarimiz uni islomga kirishiga haris bo'lib qoldi. Darhaqiqat Tanuhiydagi sifatlar odamni xursand qiladigan sifatlar edi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam unga xos muomalada bo'ldi. U bilan birga o'tirdi, suhbatlashdi, xos da'vat qildi.
Sonra bir neçe gün ötkenden keyin etanohi dedi Peygamberimiz. İslam akıl egesige mahfi komidi dedi. İslam'ga kir dedi. Tanohi yaptı, men kavmimi bir kişisimem dedi. Eğer kavmim İslam'ga kirse, men hem keyin İslam'ga kiremem dedi. İtibar vereyim. Hikmet egesi bo'lgan Rasulullah. Barcha ilmni da'vatdagi bir hikmat egasi bo'lgan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam xos da'vat qilsa ham iymonga kelmayapti. Innaka la tahdi man ahbabta walakinalloha yahdi man yasha dedi Alloh. Siz o'zingiz xohlagan, yaxshi ko'rgan kishilarni hidoyat qila olmaysiz, balki Alloh hidoyat qiladi. Alloh bizni hidoyat qilishni xohladi. Ana shu bir domlaning masalasi, bir og'animizning qilgan ishi sabab bo'lib qoldi xolos. Tanohiy har qancha harakat qilmasin, payg'ambarimiz kiyim bilan ko'rishni iloji bo'lmadi. Tanohiyni qaytib ketishligi kech qolib ketdi. Shunda payg'ambarimiz buni sezib chaqirdida bu yoqqa keldi. Kiyimini biroz shurdi, ikki kuragining o'rtasidagi xotamun nubuva payg'ambarlik holini ko'rsatdi. So'ngra Tanohiy qaytib ketdi. Hiraqlning oldiga yetib bordi va aytgan barcha alomatlarni topganligini xabarni bildirdi. Hiraql so'ragan hamma alomatlar payg'ambarimizda bor edi. Rasulullohning haqiqiy Allohning payg'ambari ekanligiga Hiraql endi amin bo'ldi. Shunda o'zini ayonlarini, qo'mondonlarini, barcha kiborlarni to'pladi. Chaqirib ularga, bilasizlar, Muhammad qo'shini bilan keldi. Ular, ha, biz bilamiz, tayyorgarlik ko'rib oldik. Rum qo'shini chiqishlikka tayyor bo'lgan edi. Ular kelgandan keyin Hiraql ularga aytdiki, sizlar meni Tavrotdan, Injildan xabardor ekanligimni bilasizlar dedi. Ular ha deydi. Chiqish kerak bo'lgan bitta nabiy qolgan dedi. Uni bilasizlar dedi. Ular ha deydi. Hiraql aytdi, vallohi aytilgan hamma alomatlar Muhammadga to'g'ri kelyapti dedi. U Alloh yuborgan oxirgi nabiy dedi. Men sizlarni Muhammadga iymon keltirishga chaqiraman, islomga kiringlar dedi. O'sha davrdagi eng qudratli mamlakatning podshohi Rasulullohning haqiqiy Allohning payg'ambari ekanligini tan olib, qavmini islomga da'vat qilyapti. Ular aytishdi, "Yo'q, islomga kirmaymiz. Qanday qilib dinimizni tark qilamiz?" dedi. Hiraql aytdi, "Unday bo'lsa, ikkinchi taklifim bor" dedi. Ikkinchi taklifim shuki, unga jizya to'laylik dedi. Allohga qasam dedi. Unga qarshi hech kim jang qila olmaydi. Kim bilan urussa u g'olib bo'ladi dedi. Ular jizya to'lashgan rasul. Axir dunyodagi eng qudratli mamlakat biz bo'lib turgan bo'lsak, odamlar bizga jizya to'lab turgan bo'lsa, qanday qilib biz Muhammadga jizya to'laymiz? Bunga ham rozi bo'lishmadi. Uchinchi taklif nimada? Uchinchi taklifim shuki dedi. Bundan ortiqcha taklifim yo'q. Jang qilmaylik bo'lmasa dedi. Vallohi yahzimukum dedi. Vallohi sizlarni mag'lub qiladi agar urush olgan bo'lsanglar. Ular, ha, bu taklifini mayli qabul qilamiz dedi. Shunday qilib, o'sha zamonning eng ulug' mamlakati Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan jang qilishlikka chiqmadi, qo'rqdi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam musulmonlar Rum qo'shinining kelishini kutib turishdi. Hamma kutdi. Bütün olam kuzatib turibdi. Yani Muhammad o'zining askari bilan Tabukka bordi, Rumni jang qilishlikka chaqirdi, lekin Rum chiqmadi. Bütün olam, bütün dunyo mana shu xabarni eshitganidan keyin Rumliklar payg'ambarimizga olam yuborishdi. Agar joylarda bizni kutib bir yil tursanglar ham biz chiqmaymiz deydi. Mana shu so'z bilan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam kifoyalandi. 10 kundan ko'proq vaqt turdi, so'ngra qaytishlikka buyurdi. Ya'ni Rumga tobe bo'lgan Tabuk yerlari musulmonlarning ixtiyorida bo'ldi endi. Tabukka keldi payg'ambarimiz, atrofdagi qabilalarni bo'yin sundirdi, Rum esa jang qilishni xohlamadi. Shu xabar tarqagandan keyin payg'ambarimiz qaytishga buyurdi. Maqsadga yetildi. Bu din faqatgina arablar uchun emas, butun dunyodagi kishilar uchun ekanligini payg'ambarimiz shu bilan butun olamga xabarini berdi. Mana shu Tabuk g'azovati sababli musulmonlarning quvvati, payg'ambarimizning quvvati qaysi darajaga yetganligini hamma ko'rdi, bildi. Va mana shu Tabuk g'azovati sababli keyinchalik boshqa arab qabilalari
toda toda bo'lib kelib Madinada islomni e'lon qilishdi. Chunki Rum ki qo'rqyaptimi musulmonlardan? Demak, ularning sha'ni yuksalgan edi. Top topundan keyingi yil omul vufud deyiladi. Vaqtlar yili. Qabilalar top top bo'lib kelib islomni qabul qilishgan. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam qaytib kelarkan qo'shini bilan yo'lda bir qancha voqealar sodir bo'ldi. Rasululloh aytdilar, qo'shiniga buyurdi, hamma yetkazildi. Inna sanamurru alal bashar. Faman sabaqana ilayhi fala ta'khud minhu shay'a. Biz vashalga yetib boramiz dedi payg'ambarimiz. Kim bizdan avvalroq yetib borsa, undagi narsaga tegmasin dedi. Ya'ni hech kim qo'lini tegizmasin dedi. Vashal nima edi? Vashal bu ichidan suv tomib turadigan bir tosh edi. Suv tomardi, shu toshga suv to'planib qolardi. Shu toshga kim birinchi yetib kelsa, ichidagi narsani hech kim olmasin dedi. Va butun qo'shinga bu narsa tarqadi. Munofiqlardan bir qanchalari vashalga ertaroq yetib kelishida ichidagi suvni, to'planib qolgan ozgina suvni o'zlariga olib qo'yishdi. Payg'ambarimiz kelib, suvni olinganligini ko'rgandan keyin la'anahumulloh dedi. Alloh ularni la'natlasin dedi. Axir men aytmaganmidim, kim bizdan avvalroq yetib kelsa, undagi narsani olmasin. Shunday demaganmidim? So'ngra payg'ambarimizga suv olib kelishdi. Ana shu vashalning ustida turib payg'ambarimiz tahorat oldida unga suv sepdi. Mana shu joyda turgan sahobalar aytadi, shu hadisni rivoyat qilgan sahobalar xuddi momoqoldiroqni gumburlaganiga o'xshagan ovozni eshitdik bu tosh ichidan deydi. Rasulullohni tahorat suvlar tekkandan keyin gumburlagan eshitdik-da, so'ngra tosh yorildi, ichidan suv otilib chiqdi dedi. Payg'ambarimiz aytadilar, Alloh ularni la'natlasin suv olganlarni. Vallohi agar uni o'z holida qoldirganlarida bu jazirada daryo bo'lib oqardi dedi. Yo'lda qo'shin qaytib kelarkan Abu Rahim roziyallohu anhu Rasulullohning yonida keladi tuyasining ustidan. Abu Rahim aytadi, men dedi uyqusirab tuyamning ustida sezmay qolgan dedi. Tuyam kelib Rasulullohning oyog'ini siqib qo'yibdi dedi. Uyqusirab nima qilayotganini bilmay bir payt hiss degan ovozni eshitdim dedi. Shunday qarasam tuyam Rasulullohning oyog'ini qisib qo'yibdi dedi. Shunda Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam qamchi bilan burdi-da uyg'on dedi. Meni jarohatlading dedi. Ozgina yurgandan keyin yana uyqusirab yana oyog'ini qisib qo'ydi. Shunda Abu Rahim aytadi, qo'rquvimni qattiqligidan yana bir marta oyog'ini ezib qo'ymay Rasululloh deb qo'shinni orqa tomonga o'tib ketdim dedi. Qo'shin dam olishga to'xtadi. Abu Rahim Rasulullohning yodidan ko'tarilib ketsin degan maqsadda qo'ylarni haydab qo'shindan uzoqroq qarab ketdi. Chunki payg'ambarimiz uni shuni xohlo. Chunki Rasulullohga ozor berib qo'ydi. Qo'ylarni haydab kelib meni hech kim so'ramadimi deb so'radi. Deganda, ha, Rasululloh seni so'radi dedi. İşte. Voy menga voy bo'lsin. Shundan qo'rqayotgandim dedi. Ya'ni payg'ambarimizga ozor jarohat yetkazganligim uchun men haqimda bir oyat nozil bo'larmikan deb qattiq qo'rqdim dedi. So'ngra payg'ambarimiz oldiga bordim dedi. Mana nima dedi Rasululloh? Raufur Rahim bo'lgan Rasululloh nima dedi? Ey Abu Rahim, menga ozor berdingiz dedi. Yo Rasululloh, istig'for ayting, Alloh meni kechirsin dedi. Payg'ambarimiz, ey Abu Rahim, sizni qamchi bilan urdim. Siz qasddan meni qiynaganingiz yo'q. Qamchini oling dedi, urib oling dedi. Abu Rahim aytdi, vallohi Rasululloh men roziman dedi, urmayman dedi. U siz uchun dedi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Abu Rahimga ozgina mol va bir qancha bir qo'ylarni berishini buyurdi. Abu Rahim aytadi, meni qo'limda birinchi to'plangan mol. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ولا عاقبة للمتقين الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam hijratning 9-yili Rajab oyida Tabukka bordi va u yerdan Rum jang qilishlikka chiqishlikni xohlamadi, jang bo'lmadi, payg'ambarimiz qaytib keldi. Nabi sallallohu alayhi vasallam o'zini qo'shini bilan Madinaga kirishdan avval to'xtaladigan oxirgi manzilga kelishdi. Ya'ni mana shu yerga to'xtashadi. Endi bu yerdan to'xtab jilganidan keyin Madinaga kiriladi. Oxirgi to'xtaydigan joy. Mana shu joyda payg'ambarimiz
özünün iki sahabasını, ansarlardan bo'lgan iki sahabanı garip, acib bir buyruq bilan Madinaga yubordi. Ular Madinaga qurilgan masjidlardan birini kuydirib yuborishligi kerak edi. Acib deganimizning sababi shu. Hali biror marta bunday ish qilingan emas. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam munofiqlar qurgan masjidni kuydirib tashlashlik vazifasi bilan mana shu ikkita ansorni qo'shindan o'zib ilgariroq yetib boringlar deb yubordi. Bu masjidni munofiqlar qurishgan edi. Munofiqlarning adadi katta edi. Hali payg'ambarimiz Tabukka chiqib ketmasidan avval masjidni bitirishgan edi. Ular kelib, ya Rasululloh, biz masjid qurdik. Bu masjid Qubo masjidining yoniga qurilgan edi. Qubo masjidiga yaqin edi. Mana bilasizlar, Qubo masjidi islom tarixida qurilgan birinchi masjid. La masjidun ussisa ala taqvo, ya'ni taqvoning ustiga, birinchi kunidan taqvoning ustiga qurilgan masjid deb Alloh Qubo masjidini aytgan edi. Shu masjidga yaqin joyga qurishgan edi. Abu Omir ismli kishi, Abu Omir Hazraji Rasululloh hali Madinaga hijrat qilib kelmasidan avval Makkani podshohi bo'lishiga tayyorgarlik ko'rayotgan edi. Chunki Aws bilan Hazraj qabilalari kelishib, mana shu odamni o'zlariga boshliq, podshoh qilishmoqchi o'tirgan edi. Endi Rasululloh hijrat qilib keldi, qo'lidan mulk ketib qoldi. Shunda u Shomga ketib qolgan edi. Müşriklar, Makka müşriklari Uhud'ga kelayotganlarini eshitganida, u ana shu Shomdan kelib müşriklarga qo'shilib musulmonlarga qarshi Uhud'da jang qilgan edi. Agar esimizdan chiqmagan bo'lsa, Uhud kunida payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam bir chuqurlik qilib tushgan edi. Ana shu chuqurni Abu Omir kavlagan edi. Abu Omir musulmonlarni, islomni shan yuksalayotganligini ko'rib Madinaga kelmoqchi bo'ldi. Kemalçı olup, Madinadaki münafıklarga adam yubarıp şunu dediğinde. Sizler bir masjid kuruyorlar. Ben Madinaga boraman, İslam'ını zahir kılaman. Bana şu masjiddan turup işlerimizi yürgüzemez. Onu şu talabıya göre münafıklar masjid kuruşken. Resulullah'ın aldığı, onlar hala Resulullah Tabukka çıkıp gitmesinden avval masjidimizde barıp namaz oku vereyim. Bir barakat bulsun. Sizi okuyanlığınızı görüp adamlar gelip okusun, bir hayriyet bulsun deyip münafıklar gelişti. Şimdi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, biz hazır Tabuk bilen bandımız, Tabuk'dan kaydedelik, köremizde gelin. Bana indi Peygamberimiz Tabuk'dan kaydedip geliyatıp, hani Madinaga kirmesinden bu masjidini küydürüp yuvarışlığı hakkında buyruğu verdi. Allah Kur'an'da bu masjidini masjidi zirardım namladı. Bu masjid taqvo uchun qurilmagan edi. Aksincha, dinda bir fasod ko'chirish, odamlar o'rtasiga fitna solish uchun mana shunday niyatda qurilgan zohiri masjid bo'lgani bilan undan ko'zlangan maqsad fasod edi. Musulmonlar o'rtasida bir tafriqaga, bo'linishlikka solishlik edi. Bu ikki ansor Rasulullohning buyrug'ini bajardi. Qo'shindan avval Madinaga kirishdi, masjidi zirorga borib uni kuydirib tashlashdi. Munofiqlar ularni to'xtatmoqchi bo'lishganida, ular bu Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning buyrug'i dedi. Shunday qilib kuydirib tashlashdi. Alloh taolo bu haqida Tavba surasida bir qancha oyatlarni nozil qildi. Astaezu billah vallazina ittahadu masjidan diroran va kufran va tafriqan baynal mu'minin va irsadan liman haraballoha va rasulahu min qabl va la yakhlifunna in aradna illa al-husna. Vallohu yashhadu innahum lakazibun. Bu qancha oyatlar Alloh aytadi. Yana shunday kimsalar ham borki, ular mu'minlarga ziyon yetkazish, kufrni kuchaytirib va mu'minlar o'rtasiga tafriqa solish hamda ilgari Alloh va uning payg'ambariga qarshi urushgan bir kimsaga ko'z tutish uchun fitna yuzasidan masjid qurib oldilar. Demak, Abu Omirni, Abu Omirni kelishiga ko'z tutib ular masjid qurishdi deyapti Alloh taolo. Yana biz faqat yaxshilikni istagan edik deb qasam ichadilar. Alloh guvohlik berurki, ular shak shubhasiz yolg'onchidirlar. Bu masjidni nima niyatda qurilganligini Alloh payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga bildirdi. Ey Muhammad, hech qachon u masjidda namozda turmang. Birinchi kundan taqvo asosiga qurilgan bir masjid borki, Qubo masjidi.
Siz o'shanda turishingiz loyiqroq. Unda poklikni sevadigan kishilar bordir. Alloh esa o'zlarini mudom pok tutuvchi zotlarni sevadi. Mana shu oyatni sharhida shunday bir tafsir keltirilibdi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ansorlarga muborak bo'lsin dedi. Alloh sizlarni o'zini poklaguvchi va mudom pok tutguvchi kishilar deb maqtadi. Nima ishlar sizlar bor? Ya'ni qanday ishlar bilan shunday bo'ldinglar deganda ular aytadi, "Rasululloh biz mustahab bo'lganimizda suv bilan mustahab qilamiz" degan ekan. Mana fiqh kitoblarida o'qiganmiz, kessay bilan qog'oz yoki boshqa narsa bilan tozalansa bo'ladi, lekin suv bilan yuvib qo'yish deganligi madinaliklarda. Ular mana shu bizni Alloh taolo poklaguvchi deyilishiga shu narsa sabab bo'ldi. Demak, bu ansorlarga berilgan bir fazilat bo'ldi. Qancha-qancha oyatlarda Alloh taolo munofiqlarga zarba berdi. Avvalgi darslarimizda aytdik, Tabuk g'azotidan ko'zlangan asosiy dushman Rum bo'lsa ham zarba ko'prog'i munofiqlarga berildi. Musulmonlar hali to'xtagan boyagi manzilidan, hali jilmasidan turib bir voqea yuz berdi. Bomdod namozi vaqti kirgan paytda Rasulullohni topolmay qoldi sahobalar. Nabi sallallohu alayhi vasallam qazo hojat qilish uchun uzoqroq joyga ketgan edi. Kutib turishibdi, namoz vaqti o'tib ketyapti, Rasululloh yo'q. Agar Rasulullohning kelishini kutsa, namoz vaqti chiqib ketadi. Endi o'zlari namozda o'qib olgani o'ylanib qolishdi. Shunda sahobalar maslahatlashib, Alloh bizga namozni farz qilgan, uni vaqtida ado qilishimiz kerak deyishdi, namozni boshlashdi. Bomdod namoziga imomlikka Abdurrahmon ibn Avf roziyallohu anhu o'tdi. Abdurrahmon ibn Avf imom bo'lib, namozni birinchi rakatini tugatib turganida Nabi sallallohu alayhi vasallam kelib qo'shildi. Namoz o'qib bo'lib, sahobalar salom berishdi. Qarasa Rasululloh turib, ikkinchi rakatni nihoyasiga yetkazyapti. Sahobalar yana bir qalblari xijil bo'lib qoldi. Nima qilib qo'ydik? Qanday qilib Rasulullohga iymon bo'ladi bittamiz? Ya'ni kim rozi bo'ladi Rasulullohga iymon bo'lishlikka? Hammalari noqulay holatda bo'ldi. Shunda payg'ambarimiz namozlarini tugatganidan keyin ahsantum va asobtum dedi. To'g'ri qildinglar, chiroyli ish qildinglar dedi. Ya'ni nabiylarni kutganinglardan ko'ra namozni vaqtida o'qishlik afzalroq dedi. Demak, namoz shunday bir ulug' ibodat, uni vaqtida o'qishlik shunchalik zarurki, Muhammad alayhisalomni kutib turishlik kerak bo'lsa ham, namoz vaqti chiqib ketgan bo'lsa o'qishlik kerak bo'ladi. Ha, imom domlani kutishlik kerak bo'ladi. Ozgina kech qolsa kutsa bo'ladi, lekin vaqtidan o'tib ketadigan bo'lsa, payg'ambarimiz kech qolsa ham sahobalar nima qilgan ekan? Namoz o'qigan ekan. Mana shu voqeadan avvalroq payg'ambarimiz sahobalarga aytar edi. Sizlardan biringiz o'z nabiyingizga imom bo'lib namoz o'qimasingizdan avval qiyomat bo'lmaydi degan edi. Ya'ni qiyomatning kichik alomatlaridan deb payg'ambarimiz sizlar o'zingizlarga payg'ambaringizga bittalar imom bo'lasizlar degan edi. Shu narsani eslatib qo'y, mana bo'ldi. So'ngra payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam Tabukka Rasululloh bilan birga borgan sahobalarga qarab, albatta Madinada shunday bir kimsalar borki, kishilar borki, sizlar qancha yurgan bo'lsanglar, qancha masofa, qancha vodiy bosib o'tgan bo'lsanglar, sizlarga berilgan ajrga teppa-teng ega bo'lishdi dedi. Sahobalar, "Ya Rasululloh, ular Madinadan chiqmasdan turib bizga berilgan savobga ega bo'ldim ular." Payg'ambarimiz ha dedi. Ularni chiqishlikdan uzr ushlab qoldi dedi. Ya'ni chiqishlik niyati bor edi, uzri borligi uchun, shar'iy uzri borligi uchun ular chiqa olmadi, lekin niyati chiqishlik bo'lganligi uchun sizlarga berilgan ajr ham berildi. Shu yerda ulamolar aytadi, masalan bir odam dushanba, payshanba kungi nafl ro'zalarda doim tutishlikka odatlangan bo'lsa, kasalligi tufayli yoki bir joyga chiqib ketganligi tufayli tuta olmay qolishi mumkin. Shu sababli tuta olmagan bo'lsa ham tutdi degan savobga ega bo'lar ekan. Uchun innamal amalu binniyat. Doimiy suratda qildi, bir uzr bilan qila olmay qolsa ham qilganlar qatorida ajr olar ekan. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Madinaga kirib keldi. Endi Tabukka chiqmagan kishilar kelib Rasulullohga uzrlarini aytishni boshlashdi. Payg'ambarimiz masjidga kirib 2 rakat namoz o'qidi. Bu Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning sunnatlari edi. Qachon bir safardan kelsa, avval masjidga kirib 2 rakat namoz o'qib, keyin uyga borardi.
Masjidga kelgan paytda 7 odam o'zini masjidning ustuniga bog'lab qo'ygan edi. Ya'ni Rasululloh bilan birga chiqmaganligiga o'zlarining bir tavbalari ko'rinishida, tavba qilgan misolida o'zini masjidning ustiga bog'lab bu 7 kishi Rasululloh yechib qo'ymaguncha biz o'zimiz yechmaymiz deb turishgan edi. Rasululloh ularni Alloh avf qilmaguncha men yechib yubormayman dedi. Keyinchalik bular haqida oyatlar nozil bo'ldi. Va axaruna i'tarafu bi dhunubihim khalatu amalan solihan va axara sayya'a asallohu an yatuba alayhim innallohu g'afurur rahim. Yana boshqa bir kishilar borki, gunohlarini e'tirof qilurlar. Ular yaxshi amalni boshqa yomoniga aralashtirib yuborganlar. Alloh ularning tavbalarini qabul qilsa ajab emas. Alloh albatta Alloh mag'firatli mehribondir. Ana shu asa kalimasini asa Alloh taolo asa degan bo'lsa ehtimol ajab emas degan kalima kelsa, demak Alloh kechirishligi, afv qilishligi vojib bo'ldi deb aytishadi. Keyin payg'ambarimiz bularni yechib yuborishlikka buyurdi. Bu 7 kishi qilgan ishlaridan pushaymon bo'lib uylaridagi bor mol-mulklarni ko'tarib kelishdi. Ya Rasululloh, siz bilan chiqishlikdan bizni chalg'itib to'sib qo'ygan narsa mana shu mollarimiz. Shu molni deb biz sizdan qolib qoldik orqada. Tavbamizni to'g'riligini dalili sifatida bularni hammasini oling, Alloh yo'lida sadaqa deb. Ya'ni tavbasining haqiqiy ekanligiga dalil mana shu pullarni hammasini Alloh yo'lida. Shu pul bizni chalg'itdimi? Alloh yo'lida ihson deb. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam men sizlarning molingizni olishlikka buyurilmadim dedi. Lekin ular ilhaq o'tinib turib so'rashib turibdi. Shunda Alloh taolo oyat nozil qildi. Xuz min amvalihim sadaqatan tutahhiruhum va tuzakkihim biha va solli alayhim inna salataka sakanun lahum vallohu samiun alim. Ey Muhammad, siz ularning mollaridan bir qismini o'zlarini poklab, tozalaydigan sadaqa sifatida oling va ularning haqlariga duo qiling. Albatta sizning duoingiz ular uchun orom osoyishtalik bo'lur. Alloh eshituvchi bilguvchidir. Payg'ambarimiz ularning mollaridan bir qismini oldi, hammasini olmadi. Odamlar payg'ambarimizning oldiga endi uzrlarini aytib kelishadi. So'ngra Ka'b ibn Malik roziyallohu anhu payg'ambarimizning oldiga kelib, u kishi ham uchradi. Bir ajib bir qissaki, Ka'b ibn Malikning qissasi Imom Buxoriy va boshqa sahihlarda keltiriladi. U kishi payg'ambarimizning oldiga uzr aytgani keldi. Ka'b ibn Malik, bu kishi munofiqlardan emas edi, iymonli kishilardan. U aytdi: "Vallohi menga faqatgina rostgo'ylik foyda beradi. Yolg'on zarar qiladi." Payg'ambarimizning oldiga keldim. Rasululloh menga g'azablangan kishining tabassumi bilan qarab turib, "Ma xilofak" dedi. "Nimaga chiqmadingiz?" dedi. Ya'ni g'azablangan kishining tabassumi bilan qaradida, "Nimaga chiqmadingiz?" dedi. Shubhatgacha kelib uzr aytgan hammasi to'g'ri noto'g'ri bahonalarni aytib payg'ambarimizga uzr aytishdi, payg'ambarimiz uzrlarini qabul qildi. Endi bu kishi "Ya Rasululloh" dedi. "Menda hech qanday uzr yo'q" dedi. "Siz bilan birga chiqmagan kunimdek boshqa kuni boy bo'lgan emasman bunchalik. Ya'ni chiqmagan kunim eng boy holatim edi. Siz bilan chiqmagan kunim boyligim katta edi. Vallohi menda uzr yo'q" dedi. Noqislik, nafsi zaifligi, yalqovlik, uzrim yo'q dedi. Payg'ambarimiz sahobalarga qarab turib, "Amma hada faqat sadaq" dedi. "Ammo bu" dedi, "bu to'g'risini aytdi" dedi. Demak, kim avvalgi aytganlar yolg'on gapirgan edi. "Ammo bu to'g'risini aytdi" dedi. Nabiy sallallohu alayhi vasallam Ka'b ibn Malik xususida biron hukm qilmadi. Avf ham qilmadi, jazolamadi ham. Allohning hukmi kelgunicha sabr qilishga buyurildi. Astagfirullah billah va axaruna murjauna li amrillah imma yu'azzibuhum va imma yatubu alayhim vallohu alimun hakim. Alloh bular haqida nima dedi? Yana boshqa bir guruh kishilar borki, ular Allohning amriga qoldirilurlar. U zot o'zi ularni yo azobga giriftor qilar yoki tavbalarni qabul qilur. Alloh bilim va hikmat sohibidir. Demak, bular haqida aytiladigan hukm keyinga qoldirildi. Bu kishilar 3 kishi edi. Ka'b ibn Malik,
Hilol ibn Umayya va Marar ibn Rabi' roziyallohu anhular. Uchalasi ham solih haqiqiy mu'min kishilardan. Kabimni moliga aytadi. Rasulullohning oldidan keldim. Men oldimga qarindoshlarim kelib, "Ey Kab, hamma borib payg'ambarimizga bir uzrni aytdi-da, bir bahonani aytdi-da, shu bilan payg'ambarimiz uzrni qabul qildi, kechirdi. Sen ham birorta bir bahona topib ayta olmadingmi?" deb menga shunday bir ma'lumot berishaverdi. Men ham qaytib borib, biroq bahonani aytib, bir uzr so'rab qo'ysammikin degan xayolga borib qoldim dedi. So'ngra shu so'zni mendan boshqa yana biroy ham aytdimi dedi. Ya'ni hech qanday uzr yo'q, o'zimni nafsimni zaifligi bilan qoldim deb biror odam aytdimi dedi. Ha dedi. Hilol ibn Umayya va Marar ibn Rabi'lar dedi. Bu ikki kishi Badrda qatnashgan kishilardan. Kab ibn Malik Badrda qatnashmagan edi. Bu kishi mana bilasizlar Badr g'azotiga chiqishlik ixtiyoriy bo'lgan edi. Payg'ambarimiz karvonni to'samiz deb chiqib ketgan edi, g'azot demagan edi. Shuning uchun bu kishi chiqmagan edi. Lekin boyagi ikkita kishi Badrga chiqqanlardan. Ahli Badrdan bo'lgan ikkita odam aytishdi dedi. So'ngra men ularning holi nima bo'lsa meniki ham shu bo'ladi, chiqmadim dedi. Demak, mana shu uchta odamni hukmi keyinga qoldirildi. Keyinchalik butun Madina ahliga mana shu uch kishi bilan gaplashmaslik haqida buyruq keldi payg'ambarimizdan. Hech kim Madinada bu uch kishi bilan gaplashmaydi, man qilindi. Kab roziyallohu anhu aytadi. Odamlar biz bilan gaplashmay qo'yishdi. Kimisiga salom bersak ham aliga olishmasdi. Meni ikkita sherigim dedi. Yoshi ulug'roq, osoqaroq odamlar edi. Uydan chiqmay qo'yishdi dedi. Men yosh bo'lganligim uchun chiqib bozorlarda yurardim, ko'chalarda aylanardim, masjidga borib namoz o'qirdim. Payg'ambarimizga salom bersam, Rasululloh ham aliga olmasdi dedi. O'ylab ko'ring, butun boshli shaharda hech kim bu kishilarga gapirmayapti. Jonidan ham ko'proq ko'rgan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga salom bersa ham Rasululloh ham aliga faqat dedi, lablarini qimirlatib qo'yar edi, nima deyotganini eshitmasdim. Faqatgina lablarini qimirlatib qo'yar edi, lekin hech narsani eshitmasdim. Masjidda turib nafl o'qir ekanman, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam o'qib olib shunday qarasam menga qarab turgan bo'lar dedi. Men qarashim bilan yuzini boshqa yoqqa tortib olardi. Shunday qilib 40 kun yurdi dedi. 40 kun hech kim bu uch kishiga gapirmayapti. Nima uchun deyin? Bir martagina payg'ambarimiz bilan erchib chiqmasdan payg'ambarimizga bir marta osiy bo'lgan uchun shunday jazo. Lekin shunga ham rozi Ka'b ibn Malikki faqat Alloh tavbasini qabul qilsin. Mana shunday bir qiynalib turgan og'ir holida Shomdan bir savdogar keldi. Keldi-da Ka'b ibn Malik kim dedi. Menga ko'rsatib qo'yinglar uni dedi. Haligi kishiga meni ko'rsatishdi. U keldi-da mana bu maktub senga dedi. Bu maktub G'asson podshohlaridan, Nasroniy arablarning podshohlaridan bo'lgan, G'asson podshohlaridan kelgan maktub edi. Maktubida shunday deyiladi. Maktubda Ka'b ibn Malikni maqtaganidan keyin bu G'asson podshohi aytdi. Sohibingiz sizga qilgan muomalasini xabari bizga yetib keldi. Siz bunday muomalaga loyiq emassiz. Qavmingiz ichida hurmatli aziz kishisiz. Sizga bunday muomala qilishga yarashmaydi. Agar bizni oldimizga kelsangiz, biz sizni izzat hurmatingizni joyingizga qo'yamiz dedi. Biz sizni hurmatingizni joyiga qo'yamiz dedi. Ka'b ibn Malik aytadi, bu ham bir sinov ekanligini tushundim darroq dedi. Oborib dedi, qalbimga biror narsa kirib qolmasin deb tandirga solib kuydirib tashladim dedi. Oldida ikkita ixtiyor turibdi. Madina shahriki hech kim gaplashmayapti u bilan. Yana bir shaharki podshohsi chaqirib men hurmat qilaman, meni oldimga keling deyapti. Ka'b ibn Malik, bu maktubdan qalbimga biror narsa kirib qolmasin dedim-da, oborib kuydirib tashladim dedi. Bu ham sinov deb qabul qildim buni ham dedi. 40 kun o'tgandan keyin payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam oldidan yana bitta odam keldi-da, ayolingdan uzoq bo'lar ekansan dedi. Taloq qilayotganmi dedi? Yo'q, uzoq bo'lasan dedi. Bitta ayol xizmatini qilib gaplashib turgan edi. Shunda ayoliga borib oilangizda turib turing, ahllaringiz ichida. Jo'natib yubordi. Ayolini qarindoshlari kelib, "Ey Kab, Hilol ibn Umayyani ayoli yonida qopdi xizmatini qilgani." Ayoli borib payg'ambarimizdan so'ragan bo'ladi, "Ya Rasululloh, meni erim qari odam, o'zini xizmatini qila olmaydi. Yonida turib tursam maylimi?" degan. Payg'ambarimiz ruxsat bergan edi, faqat sen bilan billa bo'lmasin.
Rasululloh ruxsat beribdi. Sen ham ayolingni qoldirib qo'yib, faqat yaqin bo'lmaysan deganida, u ikkovi dedi, yosh katta odam dedi. Men yoshman dedi. Rasululloh nima dedi, men ayolimni olib qolsam dedi. Ayolini jo'natib yubordi. Endi gaplashadigan bitta ayol ham qolmadi. Mana shunday holatda yana 10 kun vaqt o'tdi. Hech kim ular bilan gaplashmadi. Kab o'zini holatini tasvirlab aytadiki, holatim shunday bo'ldiki, keng dunyo ko'zimga tor bo'ldi. Jonim o'zimga tor bo'lib ketdi. Ya'ni bu Madinani, bu yer yuzini tanimay qoldim qanaqa ekanligini deydi. Faras qiling, hech kim gapirmasa sizga 50 kun. 50 kun o'tdi deydi. Holim tang bo'ldi. Shunda uyimning ustiga chiqib namoz o'qib turganimda holim Alloh sifatlagandek holatga kelib qolgan edi. To'satdan "Ey Ka'b ibn Malik, xursand bo'l. Xursand bo'l, ey Ka'b ibn Malik" degan ovozni eshitdim dedi. Sajdaga yiqildim dedi xursand bo'lganimda. Meni Alloh kechirganligi haqidagi xabarni olib kelayotganligini tushundim. Qarasam ikkita odam bir-biri bilan musobaqa o'ynayotgan edi bu xabarni olib kelishligi uchun dedi. Bittasi piyoda, bittasi otda. Piyodagi kishi qarasa otliq o'zib ketyapti. So'yinchini buniroq oladi. Shunda o'zib ketishini ko'rib turib bir balatlikka chiqib turib baqirgan edi. Ya'ni undan burun yetsin ovozimda. Shoshilib tushib turib Ka'b ibn Malik boyaga xushxabar yetkazgan kishiga ko'ylagini yechib berdi sog'iga. Vallohi undan boshqa ko'ylagim yo'q edi deydi. Chunki Alloh u kishini tavbasini qabul qildi. Bitta qilgan gunohiga, bitta qilgan itoatsizligiga mana shunday jazo. Xursandchilikning cheki yo'q. Alloh tavbasini qabul qildi. Qarindoshlardan boshqa bir ko'ynakni oldida kiyib Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam oldiga masjidga qarab yugurdi. Masjidga kelganimda odamlar juda ham ko'p yig'ilgan edi. Tiqilinchni qattiqligidan masjidga kirishim qiyin bo'lib ketdi. Hamma kelib Alloh tavbangizni qabul qilgan qulluq bo'lsin, tavba muborak bo'lsin deb hamma tabriklardi dedi. Odamlarning ko'pligidan tiqilinchdan o'tib borgunimcha kech qolib ketdim. Masjidga kirganimda Nabiy sallallohu alayhi vasallam kibor sahobalar bilan o'tirar edi. Shunda Talhat ibn Ubaydulloh roziyallohu anhu undan turib, hech qachon unutmayman buni dedi. Ka'b ibn Malik turib, meni quchoqlab bag'riga bosib, mana shu tavba bilan muborakbod qildi dedi. So'ngra payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga salom berdim. Rasululloh salomimga alayga oldi. So'ngra aytdiki, Rasululloh, "Ey Ka'b ibn Malik, onangiz sizni tuqqan kundan beri boshingizdan o'tgan eng yaxshi kun, xursand bo'ling." Onangiz sizni dunyoga keltirgan kundan boshlab boshingizdan qancha kun o'tgan bo'lsa, siz uchun eng xursand bo'ladigan kun mana shu kun. Xursand bo'ling dedi. Muborak bo'lsin dedi. Alloh tomonidan kishining tavbasi qabul qilingan. Agar Alloh kechirmasa nima bo'lardi holi? Qarang, jahannamga tushib ketishiga sabab bo'ladigan ish edi. Bitta edi bunaqa ish. Bitta ishga, bitta xatoga shuncha bir jazo, shuncha qiyinchilik, mehnat, mashaqqat. Ushbu oyatlar nozil bo'ldi mana shu hodisa haqida. Ka'b ibn Malik va o'kishining hamrohlari haqida. Astagfirullah. Laqad taballohu ala nabiy wal muhajirin wal ansor alladhina ittaba'uhu fi sa'ati al-usra min ba'di ma kada yazighu qulubu fariqin minhum thumma taba alayhim innahu bihim raufur rahim wa ala thalatha. Haqiqatan Alloh payg'ambarning Muhojir va ansorlarning tavbalarini qabul qildi. Ulardan bir guruhining dillari toyirayozgandan keyin og'ir soatda unga, ya'ni payg'ambarga ergashdilar. So'ngra ularning tavbalarini Alloh qabul qildi. Albatta u zot mu'minlarga marhamatli, mehribondir. Yana o'sha 3 kishining ham tavbasini qabul qildi. Mana shu 3 kishining tavbasini Alloh taolo alohida aytayaptiki, ularni ham Alloh kechirdi. Bu qissa shu bilan nihoyasiga yetdi. Tabuk g'azovati asnosida munofiqlarning mavqifi endi yaqqol ko'zga ko'rinib qoldi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni qatl qilishlikka jur'at paydo bo'ldi. Hali masjidni zirroq qurishyapti, hali bir Alloh va Rasuliga yoqmaydigan harakatlarni ochiq qilishyapti. Endi bularni bu jur'atiga chek qo'yishlik kerak edi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam hammani masjidga jamlanishga buyurdi. Aksar odamlar yig'ilishdi. Kim xabar topgan bo'lsa keldi. Va mana shu o'rinda payg'ambarimiz minbarga ko'tarildilar-da, hayotidagi eng g'arib,
og'ir xutbani o'qidi. Allohga hamd, sano o'ziga salovat aytganidan keyin payg'ambarimiz aytdilarki, "Ey odamlar, oralaringizda munofiqlar bor." dedi. Kimni hozir ismini aytsam, o'rnidan tursin. Munofiqlarning borligi Madinaga kelingan kundan ma'lum edi. 9-yilga kelganda payg'ambarimiz aytayapti, munofiqlar bor deb. Nimaga? Mana endi vaqti yetib kelgan edi. Oralaringizda munofiqlar bor, kimni ismini aytsam, o'rnidan tursin dedi. Endi sahobalarning holini bir o'ylab ko'ringlar, nima bo'ldi? Shu yerda o'tirgan hamma ismi hozir munofiqlar qatorida zikr qilib qolishidan xavotir deydi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bir chekadan nomlashni boshladi. Qum ya fulan, falonchi tur. Bittama bitta aytib 36 ta kibor munofiqni turgizdi. Ismi aytilgan munofiqlar turib masjiddan tashqariga chiqib ketdi. Bu qanday bir sharmandalik, qandaylik bir or nomus. Bütün musulmonlar o'rtasida turib payg'ambarimiz 36 ta munofiqning nomini aytib turgizdi. 9 yil sabr qildi payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam. Rasulullohni xor deyishdi. Rasulullohning shani haqida gapirishdi. Payg'ambarimiz sabr qildi. Vaqt soati keldi, payg'ambarimiz ularni bitta turib sharmanda qildi. Odamlar bu bo'layotgan ishdan qattiq qo'rqishdi, hayron bo'lishdi. Ochiq munofiqlarga zarba berilyapti. Sababi oyat ekanimizdek jur'at paydo bo'lgan. Birodarlar, bunaqa munofiqlar hamma zamonda bo'lgan. Hozir ham bor. Bundan keyin ham bo'ladi. Musulmonlarning ichida yurib, musulmonlarni ziyoniga ishlaydigan, josuslik qiladigan, musulmonlar o'rtasida fitnaga sabab bo'ladigan, dindor kishilarni, musulmon kishilarni ayblarini fosh qilib, ularni sharmanda qilishlik bilan shu tashvish bilan yurgan odamlar hozir ham bor. Munofiq kim? Munofiq 200-lamachi odam. Zohirida islomni ko'rsataveradi, musulmon bo'lib yuraveradi musulmonlar orasida, lekin qalbida kufr bo'ladi uning. Islom va musulmonlarga nafrat bo'ladi qalbida. Shuning uchun bunda insonni qarasangiz, qachon qarasa bir dindorni yomonini gapiradi va maza qiladi shundan. Shunday odamlar bo'lsa, yaxshilab bilib qo'ysin. Innal munafiqina fi darkil asfali minan nar dedi Alloh taolo. Munofiqlar, albatta munofiqlar jahannamning eng tuban joyida bo'ladilar. Eng pastida bo'ladi. Kofirdan ham, mushrikdan ham, majusdan ham pastda bo'ladi. Chunki boyaga aytilgan majus, kofir, mushriklar bular aniqda kofirligi. Munofiqni, musulmonlarga, islomga bo'lgan zarari bularga kattaroq bo'ladi. Shuning uchun jahannamda eng pastida turadi bular. Qancha yashaydi deng? Nima topadi deng shu munofiqligi bilan? Nimaga erishadi deng? Oqibatda topadigan narsasi nima bo'ladi bular? Umar roziyallohu anhu mana shu munofiqlarni e'lon qilayotganda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam uzoqroqda bo'ladi, kech qolib keladi. Kelsa, munofiqlardan bittasi eshitada o'tirgan bo'ladi, xafa bo'lib. "Ha, nima bo'ldi, birodar?" deydi. "Ha, Rasululloh meni munofiqlar qatorida aytib qo'ydi." "Ep," deydi, "Alloh xor qilsin, turamingdan," deydi. "Ichingdagi narsani yashirmoqchimiding, Rasululloh?" Ya'ni o'zingni ichingdagi narsani yashirmoqchimiding, tur deb haydab soldi. Mana shunday qilib payg'ambarimiz munofiqlarga qattiq zarba berdi. So'ngra payg'ambarimiz Abdulloh ibn Ubay ibn Salul munofiqlarning eng kattasini aytmadi, chunki shunday ham ma'lum edi. Bir necha o'rinda bu haqida oyatlar nozil bo'lgan edi. Uni payg'ambarimiz ismini aytmadi. Munofiqlar turib chiqib ketganidan keyin mana shu joyda turgan sodiq mu'minlarga Allohning bashoratlarini, futuhotlarini va'da qildi. Hirona fath qilasizlar dedi. Mana Iroqni hududidagi Hirona fath qilasizlar. Uni fath bo'layotganligini ko'rib turibman. Qasr eshiklari ochilayotganini ko'rib turibman. Qasrning eshigi ochilib, undan asir bo'lgan holida kul rang ulovda qora yopinchig'in yopingan Shaymo binti Nufaylal Uzdiya chiqib keladi dedi. Xuddi payg'ambarimiz ko'rib turgandek aytayapti, kelajakda bo'ladigan ishda qasr qanday fath bo'ladi, eshigi ochilishini va kim birinchi bo'lib chiqishini payg'ambarimiz aytib beryapti. Shaymo binti Nufaylal Uzdiya chiqib keladi, kurrang ulovda minib, qora yopinchig'ida dedi. Shunda mana shu bashoratni eshitib, Rasululloh sizga tamomiy iymon keltirgan sahobalardan Zakariya ibn Yahyo turadida, "Ya Rasululloh," dedi, "ana shu Shaymo binti Nufaylal menga bering," dedi.
Atini iyaha dedi. Hali necha yil bor bunga? Shunaqa ishonadiki aniq tushadi. Rasululloh aytdimi demak bo'ladi. Shuni menga bering dedi. Kiyalak dedi, senga dedi. Rasululloh keyin vafot qildi. Bir necha yillar o'tdi. Xolid ibn Valid roziyallohu anhu boshlig'idagi qo'shin Xironni fath qildi va sulh bilan fath bo'ldi. Shaymo bint Nufaylal Uzdiya qasr eshigi ochilganda birinchi bo'lib chiqdi. Xuddi payg'ambarimiz aytgandek kul rang uloqni yib ustida yopinchiq bilan. Shunda Zakariyo ibn Yahyo yugurib bordida uloqdan shuni ushlab oldi. Bu meniki dedi. Odamlar kulishdi. Ey Zakariyo, sabr qil. G'animalar taqsim qilinsin. Seni nasibingga tusha olasan. Yo'q, bu menga dedi. Nimaga unaqa deyapsan? Ha, uni Rasululloh menga bergan dedi. Odamlar norozi bo'lib Xolid ibn Valid oldiga borishdi. Amir. Zakariyo bunday deyapti. Desa Xolid ibn Valid chaqirib turib, "Ey Zakariyo, nimaga bunaqa deyapsan? Rasululloh menga va'da qilgan buni" dedi. Ha, buni har qanday odam da'vo qilishi mumkin. Menga dalil, hujjat keltir, guvoh keltir dedi. So'ngra Zakariyo ibn Yahyo kim ana shu payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam menga va'da qilgan paytda bor edi, kim guvoh bo'lgan dedi. Ikkita odamni topdi. Muhammad ibn Maslama va Muhammad ibn Bishr. Ular kelib, "Ha, biz mana shunga guvohmiz. Rasululloh uni Zakariyoga va'da qilgan." Shunday qilib Zakariyo ibn Yahyoni ibn nasibasiga o'tdi. Xiro sulh bilan taslim bo'ldi. Shunda Abdul Masih ibn Nufayla Shaymon akasi chiqib turib, asirga tushgan singlisini ozod qilish uchun "Ey Zakariyo" dedi kelib. "Singlimni qaytarib ber" dedi. "Qaytarib bermayman" dedi. "Xohlagan narsangni beraman" dedi. Zakariyo ibn Yahyo o'ylanib turib, "Vallohi" dedi, "sen menga 10 ta 100 dirham bermaguningcha qaytarib bermayman" dedi. Qancha? 1000 dirham. Bu arzimagan miqdor, arzimagan pul. Abdul Masih hayron bo'lib, "Nima" dedi. 1000 dirhamni berdi. Singlisini ozod qilib ketdi. So'ngra sahobalar kelib Zakariyo ibn Yahyoga, "Ey Zakariyo, 1000 dirhamni ozod qildingmi" dedi. "Vallohi, agar 100 ming dirham so'raganingdan berardi" dedi. Zakariyo Yahyo esa subhanalloh. Ye, bu raqamlar ichida 10 ta 100 dan kattaroq son ham bormi dedi. Ko'ring, 1000 dan ortiq raqamni bilmaydi. Ilm yo'q, hisob-kitobni bilmaydi, texnologiya hech narsasi yo'q, lekin qalbida chuqur o'rnashgan iymoni bor. Va insonning qo'lidan keladigan, toqati ko'taradigan mehnati bor. Mana shu chuqur iymoni bilan ozgina insoniy mehnati bilan dunyoni fath qilishdi ular. Dunyoga islomni tarqatishdi. Dunyoga ustoz bo'lishdi. Ming yillab turgan saltanatlar, texnologiyasi bo'lgan, ilm ma'rifati bo'lgan, qurol aslahasi bo'lgan shu katta bir mamlakatlar bu iymonli kishilar ro'parasida turishlikka sabr qila olmadi. In tansurulloha yansurkum va yusabbit aqdamakum. Ey mu'minlar, agar sizlar Allohga yordam bersanglar, u zot ham sizlarga yordam berur va qadamlaringizni sobit qilur. Aqulu qawli hada va astagfirullohi li va lakum. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.